Assalomu alaykum. Letgodagi 5-savol bizaga bitta uzun string beradi. Biz o'shaning ichida eng uzun palindrom bo'lagini topishimiz kerak. Palindrom bo'lgan matnni topishimiz kerak. Misol uchun BAD bersa, bab bu eng uzun palindrom bo'ladi. Palindrom degani chapdan o'qiganda ham, o'ngdan boshlab o'qiganda ham bir xil bo'lsa, misol uchun bab palindrom so'z hisoblanadi. Chunki chapdan o'qisangiz ham bab, o'ngdan o'qisangiz ham bab bo'ladi. Hop, bu string bergan. Nega aynan bab ajratib oldi? Sababi bu bitta palindromda. Masalan, mana B ni o'zi ham alohida bitta palindrom. Chunki B ni chapdan qarab o'qisangiz ham, o'ngdan boshlab o'qisangiz ham bab B bo'ladi. Lekin B A ni olsangiz, B A palindrom bo'la olmaydi. Sababi chapdan o'qisangiz B bo'ladi, o'ngdan o'qisangiz A B bo'ladi. Masalan uchun B A B ni olib ko'rsangiz, bu palindrom va uchta so'zdan iborat. Shuning uchun bu hozirchaning eng uzuni. Masalan, A B ni olsangiz, chapdan boshlab o'qisangiz AB, o'ngdan boshlab o'qisangiz ham AB. Mana bu ham palindrom demak. Shuning uchun aytgan AB ham to'g'ri javob edi. Qaysi birini qaytarishini farqi yo'q deb qo'ygan. Ya'ni ikkalasi ham 3 uzunligiga teng, ikkalasi ham javob bo'la oladi. Xo'p, shunaqa tartibda bo'ladi. Xo'p, buni qanaqa qilib yechamiz? Endi kirsak, bitta qilib yechsak. Xo'p, bizda ikki xil palindrom bo'ladi. Birinchisidan qaraylik. O'rtadagi harfi boshqacha, yana bitta palindrom bo'ladi. O'rtadagi ikkita harf bir xil bo'ladi. O'rtadagi harfi boshqacha bo'lganda toq uzunli palindrom bo'ladi. Chunki u doim palindrom chiqqanda ham toq uzunlikda bo'ladi. Nargisi juft uzunlikda bo'ladi. Xo'p, sal tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, mana bu holatni ko'rsak. Bu yerda palindrom son qaysi palindrom harf qaysi biri? B eng uzuni. Yo'qda A B farqi yo'q. O'rtadagi A to'g'rimi? Bu toq xonali bo'ladi. Bu od deb qo'yaman. Ya'ni toq uzunligiga bu menimcha noto'g'ri bosh kod bu. Hop, toq uzunligiga bitta bo'lakchada bu. Ya'ni rostdan 3 ta uzunlikdan iborat toq bo'lib turibdi. Toq bo'lganligini boshqa aniqlaganimiz o'rtasida kelayotgan son harf bitta o'zi kelib turgan bo'lsa. Mana bundan palindrom topilib BB chiqadi. BB bo'lganda bu even deyiladi. Ya'ni juft uzunligiga palindrom son hisoblanadi. Palindrom uzunligi juft bo'lgan palindrom shu bo'lak hisoblanadi. Chunki uzunligi ikkita bo'lib turibdi va uzunligi ikkita bo'lsa, doim o'rtada bitta harf kelgan bo'ladi. Toq bo'lganda o'rtada bitta boshqacha harf kelgan bo'ladi, o'zi yakka kelgan bo'ladi. Juft bo'lganda o'rtadagi doim bir xil bo'ladi. Misol uchun mana murakkabroq yoziladi. Misol uchun S A B B A D C. Bitta o'zi palindrom qaysi? Ama abba degan palindrom bo'ladi, abba. Bitta ham e'tibor bersak, bu even bo'ladi, ya'ni juft uzunligi. Sababi o'rtasida ikkita bir xil kelyapti. Boshqa aytganda palindromimiz juft xonali. Hop, bunga qanaqa logika yechamiz? Bu palindromni yozish uchun, topishimiz uchun qanaqa logikadan foydalanamiz? Hop. Biz bitta chapdan o'ngga qarab ketaveramiz. Chapdan o'ngga qarab bitta yuramiz. Bitta yuramiz. Har yurganimizda, har to'xtagan joyimizda sekin palindromni aniqlashga harakat qilamiz. Palindrom son degani o'rtasida bir xil harf keladi, keyin chapdan o'ngga qarab bir xilda uzunlashib boradi. O'rtada ikkita B keldi, chapga qarab ikkita A keldi, keyin S D kelib qoldi, mana shu uzildi. Mana shuni o'zini palindrom bo'ldi. Ya'ni biz bitta son harf topamizda, chap bilan o'ngga qarab kengayib boramiz, uzunlashib boramiz. Qachonki palindromli sharti qanotsizlanguncha chapga qarab sekin kengayib boramiz, chap bilan o'ngga qarab. Shunaqa uzunroqni topamiz. Eng uzun topganimizda alohida saqlab qo'yamiz. Xo'p, bu turibdi. Buni qanaqa topamiz? Boy logikamiz bo'yicha. Hamda bitta I ketadi. I bitta oshadi. B ga keldi. B ga kelganimizda B o'zi boshida turibdi, to'g'rimi? B ni o'zi palindrom bo'ladi. Chapga qarab yura olmaydi. Shuning uchun u kengayishga harakat qilmaydi. Bitta kengayishga o'tadi, A ga o'tadi. A ga o'tganimizda, qaranglar, A da turganimizda shunaqangi logika yozamizki, A dan boshlab bitta chapga qarab kengayadi, A dan boshlab bitta o'ngga qarab kengayadi. To'g'ri turibdi, to'g'rimi? Ya chap bilan o'ngga qarab kengayganda ikkalasi ham bir xil harf bo'lish kerak. O'shanda palindromli sharti qanoatlangan bo'ladi. Eng uzuni B edi, endi o'zgardi. B topdim. Mana bitta suriladi. B ga keldimi? B ga keldim. B dan ikkita chap tarafida bir xil harf turibdi, chap bilan o'ngida. Demak, mana buni o'zgartirib qo'ysak bo'ladi. A B deb qo'ysak bo'ladi. Ya'ni yanada yangi bitta uzunrog'ini topdik. 3 uzunligiga teng bo'lganini topdik. Bu cho'zildi-ku, chap bilan o'ngda yana harf bo'lsa, yana cho'zilaveradi. Cho'zilishga harakat qilaveradi. Mana B bilan D ni oladi, solishtiradi. B D ga teng emas-ku, o'sha palindrom tugadi. Mana shu o'zida palindrom bo'lgan. Xo'p, yana bitta suriladi. A dan boshlab xuddi shu ish qilib ko'radi. A dan turib chapiga qaraydi B, o'ngiga qaraydi D. O'sha palindromli sharti o'sha buzildi. Yana bitta suriladi.
D'da turibdi, o'zi biladi, o'ng tarafda boshqa harf yo'q. O'sha D'ni o'zi palindrom bo'ladi. U bundan uzun emas, eng uzuni emas. Xo'p, shunaqa tartibda logika qilamiz. Bu toq xonali sonlar uchun. Juft xonali juftligi ham bor, to'g'rimi? Palindromimiz juftdan bo'lishi mumkin. Misol uchun mana bu holatni ko'rsak, biz S'ni olganimizda, S'da turamizda, o'zi S boshida turibdi, S'ni o'zi palindrom bo'lib turadi. Eng uzuni palindrom bo'lib turibdi. Max deb qo'ying. Eng uzuni S bo'lib turibdi. Bitta yuradi. B'ga keldi-ya. B'ga kelganimizda boya nima qilyapti? Birinchi o'ngga, chapiga qarab o'tirdik. Nima palindrom emas. Ya'ni palindrom emas aniq. U o'zgarmaydi, yana suriladi. O'rniga chapiga qarasa palindrom emas, shart qanoatlanmayapti. Ya'ni boyaga logika bu yoqqa ishlamaydi-da, o'rtada ikkita bir xil kelib qolsa, juftli bo'ladigan bo'lsa, tepada ko'rgan logikamiz ishlamaydi. Bu ishlash uchun mana shunday qilamiz. Bitta keldi, mana bu keldi. Biz birinchi bo'lib chapi bilan o'nini tekshiramiz, ikkinchi tekshiradiganimiz mana buni bor-ku, yana bittaga ko'paytiramizda, ikkitasini bitta deb tasavvur qilib turib, keyin o'ni bilan chapini tekshiramiz. Doim shunday qilamiz. Ya'ni ikkitasini bitta qilib olib turib, keyin chap bilan uni tekshiramiz, o'shanda juft palindrom bo'ladigan bo'lsa, uni ham topa olamiz. Uni ham ajratib ola olamiz. Shunda ham BB bo'ladi. Chap bilan o'niga qarasa, to'g'ri kelmaydi, lekin BB ni o'zi palindrom. Shuning uchun buni o'zini hisobga olib qo'yamiz. Xo'p, D kelyapti. D ga kelganda o'sha ahamiyati yo'q, chunki D o'sha tugadi. Hop, bu ketdi. Bunisi ham tugadi. Endi bitta ko'ringlar. Misol uchun mana sabbatni ko'ringlar. Sabbat qanaqa bo'ladi? S'dan boshlaydi. Boya ikkitasini umumiylashtirib qilamizda. Birinchi o'tib tekshiramiz. O'zi boshi bo'lsa, aytamiz, maksiga o'sha nima bo'lsa, nimaga teng bo'lib turgan bo'lsa, maksiga hozir S'ni o'zi keladi. Xo'p, yaxshi. Endi suriladi. A ga kelganimizda aytamiz, chap bilan o'niga qaraydi. Chap bilan o'niga qarasa, hech qanaqa narsa ko'rinmayapti. S bilan B palindromlar ahamiyati yo'q. Shu payt yana bitta unaqa yulduz qo'yamizda, ikkitasini bitta qilib turib, keyin chapi bilan o'niga qarab ko'ramiz. Ikkita shartni ham qilamiz. Agar bu ham palindrom bo'lmasa, bo'ldi, palindrom emas. A B ni o'zi ham palindrom emas, shart bajarilmaydi. Mana buni o'chiramizda, bitta yuramiz. B da turibmiz, B ni chapiga qaraymiz. A turibdi, o'ngida B, palindrom emas. B ni o'zi palindrom bo'ldi, kengaymayapti. Endi yulduzcha qo'yib ko'ramiz. Ikkita B bo'ldi. Ikkita B'ni chapiga qaraymiz, A, o'ngga qaraymiz, endi A. Yaxshi. O'sha palindromni kengaydi o'sha. Endi bitta kengaytirishga harakat qilamiz. Chapiga qaraymiz, S, o'ngga qaraymiz, D. Bir-biriga teng emas, shuning uchun atmen bo'lib ketadi. Bu yoqqa AB deb qo'yaman. Ya'ni AB eng uzun topdim. Mana qo'shimcha qo'yib olganimni o'chirib tashlayman. Bitta o'ngga suriladi. B ga keladi, chap bilan o'ngga qaraydi. Palindromning ahamiyati, alomati yo'q. Endi bitta qo'yib ko'radi. Chap bilan o'ngga qarasa palindrom emas. Hop, o'chiradi-da, endi bitta yuradi. A ga keldi. Ani chapiga qaraydi, o'niga qaraydi, alomati yo'q. Endi yulduzcha qo'yib ko'radi, o'sha tugab qoldi. O'sha palindrom emas bu ham. A, D ni o'zi ham. Uni o'chiradi-da, endi yurib ko'radi. D ga keldi, tugaganini bildi. O'sha D dan o'sha kengaya olmaydi. Chunki o'ng tarafda bo'lmagandan keyin chapda nima turgan bo'lsa ham palindrom bo'la olmaydi baribir. Hop, shu tartibda yechim qilamiz. Hop, buni kodi qanaqa bo'ladi? Birinchi navbatda, albatta olinglar, mana qayerda qoldi? Ishlamay qoldi. Dahshat. Ishlamay qoldi. Hop, notebook qotib qoldi. Hop, davom ettiramiz. Kodini yozishga kelganda, bitta lit kod bor. Lit koddan funksiyasini olamiz, longest palindrom tashlaymiz. Hop, buni ichiga nima yozamiz? Ichiga birinchi bo'lib boya kodimiz bo'yicha avvalo tekshiramiz, qachonki doim palindrom bo'ladi. Qachonki s uzunligi kichkinaga teng bo'lsa 1 dan. Bu degani yo bitta harf yoki bo'sh string berib olgan bizga. O'sha payt doim bilamiz palindrom bo'ladi. Chunki bitta harf degani u doim palindrom. Yoki bo'sh degani u ham o'sha palindrom hisoblaymiz, return qilamiz. Nima bergan bo'lsa, o'shani qaytarib yuboramiz. Mana shu holatda. Va unaqa bo'lmasa, bitta funksiya yozamiz. String expand degan bitta funksiya yozamiz. Bu narsa haligi logikada gaplashdik-ku, chap bilan o'ngga qarab kengayib boramiz. Bitta joyga to'xtaymizda, chap bilan o'ngga qarab kengayib boramiz. O'sha narsani qilib beradi. O'sha kengayishi bo'yniga oladi. Hop, birinchi oladigan narsasi int left deyman. Chap tarafdagi tugmas. Bitta orada nima qildik? Ikkita yulduzcha qo'ydik, to'g'rimi? Ikkita yulduzcha qo'ydik. Ya'ni chap tarafdagi yulduzchasi. Hop, int left deyman. Yo'qda chap tarafga qarab yuradigan qiymati. Int right degan qiymati bo'ladi. Ya'ni bu o'ng tarafdagi qiymat. Misol uchun orada bitta yulduzcha qo'ysak, left ham right ham bitta qiymatdan boshlaydi. Ikkita yulduzcha qo'ysak, left betdan right betdan oladi. Bu indeksdan oladi. Men B bilan men B ni indeksini oladi. Shundan boshlab kengayib boradi. Xo'p, shuni o'zini oladi. Oxirida natijani qaytaradi. Xo'p. Natija nimaga teng bo'ladi? Tak. Betga aytamizki,
while deyman, aytaman. Left'dan kattaga teng bo'lsa 0 dan. Left bor-ku, ham nima qildik? Logikamizda misol mana qo'yib oldik-da. Chap tarafga kirsa, chap tarafga kengaytirib bordik, to'g'rimi? Chapda A ni oldik. Keyin C ga harakat qildik. Mabodo C ham tushganda to'xtatardik, to'g'rimi? Tugab qolganini bilib. Ya'ni chapga qarab yurib boradi-da. O'sha narsani qilishimiz uchun left katta 0 dan qilib qo'yaman. Shunda chap tarafga qarab yurib boradi. Lekin to'xtagan chap tarafda harflar tugab qolsa, aytadi, bo'ldi, yurish to'xtatadi. Endi o'ng tarafi ham chegarasi bo'ladi. O'ng taraf chegarasi kichkina bo'lishi kerak, eslangizdan. Harflarning uzunligidan kichkina bo'lishi kerak. Va endi qo'shimcha shart yozamiz. Qachon bu yurishimiz kerak? Qachonki chapi bilan o'ngidagi qiymatlar bir-biriga teng bo'lsa, to'g'rimi? Masalan, C bilan D ga kelganimizda ishimizni to'xtatishimiz kerak. O'shani qilishimiz uchun men aytamiz va deyman. S left, ya'ni chap tarafdagi harf teng bo'lsin S ni right ga. S bilamiz, o'zi lead kodni bizga beradigan matni. O'shani chap tarafdagi harfi o'ng tarafdagi harfga teng bo'lsagina while amalga oshsin. Qachon while tugaydi? Qachonki chap tarafga taqalib qolsa, yo'qda o'ng tarafga taqalib qolsa, yo'qida chap bilan o'ngdan topgan harflarim bir-biriga teng bo'lmay qolsa. Masalan, A bilan A ni topganimni davom ettirdim-da, lekin chapdan C, o'ngdan D chiqqanda ishimni joyida to'xtatdim. O'shanga o'xshab mana shu shartni yozib qo'yamiz. O'sha narsa bajarilishi uchun. Buni ichida nima qilamiz? Chapga qarab bitta yuramiz, o'ngga qarab bitta yuramiz. Har while aylanganda bitta chapga qadam, bitta o'ngga qadam tashlaymiz. O'zi mana bu chap bilan o'ngdagi bir-biriga to'g'ri kelmay qolsa, o'zi while o'zi tugaydi. Xo'p, while'dan chiqib nima qilamiz? While'dan qachon chiqadi? Qachonki haligi chap bilan o'ngdagi chegaralar aniq bo'lsa. Ya'ni chap bilan o'ngdagi chegaralarni aniq qilib chiqadi. Masalan, mana bu holatga kelsak, biz A dan qachon chiqadi? Qachonki mana bu chap tarafga 0 ga taqalganda va mana nechinchi indeks? 0, 1, 2, 3, 4, 5-indeksga taqalganda chiqadi. Ya'ni left qiymati 0 ga, D ni qiymati 5 ga teng bo'lganda, ya'ni chap bilan o'ngga taqalganda chiqadi. Biz aytamiz, mana shu return deyman. Ya'ni hozir chegaralarni topib oldim-ku, return qilaman. S ni substring qilaman. Substring degani stringning ma'lum bir qismini kesib oladi. Men bitta hozir mana palindromni topdimmi, o'shani qirqib olib qaytarib yuborishim kerak. Hop, uni qilamiz. Substring deyman. Nimadan boshlayman? Leftdan right ga qilib qo'ysam adashaman. Sababi qachon bu dastur tugaydi? Qachonki left noto'g'ri joyga qadam bosganda. Bitta orqadagi qadam while ishlab turgan bo'ladi. Bitta orqaga qaytsa, u to'g'ri holatga tushgan bo'lamiz. Ya'ni left qachonki noto'g'ri joyga chiqib ketsa, masalan left qachonki C ni olganda tugaydi. Biz C dan boshlab qirqib qaytarishimiz kerak emas. Boyagi to'g'ri holati bor edi-yu, bitta avvalgi etap. O'sha etapdan boshlab qaytarishimiz kerak. O'shaning uchun mana C ni plus 1 qilib qo'yaman, bitta etap orqaga qaytadi. Xo'p, right ham bilamiz, qachonki right noto'g'ri joyga chiqib ketsagina tugaydi. Lekin bu qirqish uslubi qanaqa? Substringga, masalan, mana bu yoqqa 0, mana bu yoqqa 1 bersangiz, yoki mana bunaqa. Masalan, 0 dan 2 gacha desangiz, mana 0 to'g'ri, 0 dan boshlaydi, 1 oladi, lekin 2 ni olmaydi. Mana yoqqa necha bergan bo'lsa, o'shana bitta kamni oladi. O'shaning uchun bu yerda right -1 qilish shart emas, o'zi shunaqa qiladi orqada. Xo'p, shuning uchun right ni o'zini qoldiramiz. Xo'p, bu expand degani bitta nuqtadan boshlab chapga o'ngga qarab tarqaladida bizga palindromni topib beradi. Xo'p, buni ichida nima qilamiz? Endi bitta for aylantiramiz. Int i teng 0 ga, i kichkina bo'ladi. S ni lengizdan. Har bitta harfni bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Har bitta harfdan bitta-bitta kengayishga harakat qilamiz. Masalan, mana bu yoqqa kirsak, bitta joyga birinchi C dan boshlab kengayishga harakat qildik. Mana yulduzchani C ga qo'ydik, bitta kengayishga harakat qilib ko'rdik. O'xshamadi. Keyin A ga, B dan, A dan, D dan harakat qilib ko'rdik. Biz ham shunaqa qilamiz. Buni ichida nima qilamiz? Stringda odd degan topaman. Ya'ni to'q xonali palindrom sonni topib olaman. Hamki expand deyman-da, qaranglar. Expand deyman. Left'iga, chap tarafiga i ni beraman, o'ng tarafiga ham i ni beraman. Nimaga? Chunki to'q xonali nima topsak, ya'ni to'q xonali substring topganimizda, palindrom son topganimizda, ikkita yulduzcha bitta joyga qarab turadi-yu, boshida default qiymati. Keyin chapga qarab sekin kengayib boradi. Chapga ham bitta kengayadi, o'ngga ham bitta kengayadi. Ya'ni boshida chapi ham bitta nuqtaga qarab turadi-da. O'shaning uchun chapiga ham, o'ngiga ham bitta qiymat beraveramiz. Leftga ham, rightga ham bitta qiymat oladi. Bitta qiymatdan boshlab kengayishni boshlaydi. Mana stringda even degan bitta o'zgartirish ochaman. Bu yoqqa expandga i bilan i+1 beraman. Nimaga i+1? Sababi misol uchun juft palindrom topayotganimizda ikkita yulduzcha qo'yamiz, to'g'rimi? Ya'ni bitta hozir turgan joyimizga va bitta o'ng tarafiga bitta qo'yib yuboramiz. Shundan boshlab kengayishni boshlaydi. Mana shu ikkitasidan oladi-da, o'ni bilan chapini tekshirib, sekin kengayishni boshlaydi. O'sha narsani qilishimiz uchun
i plus 1 qilaman, bitta o'ng tarafiga ham shu yulduzcha qo'yib oladi va juft palindromni topamiz. Ya'ni bitta nuqtadan boshlab ham tok palindromi, ham juft palindromni topamiz. Endi aytamiz, if deyman, o tepada bitta o'zgarish ochchi esdan chiqib qolibdi. For tepasida stringda result degan bitta o'zgarish ochaman. Bu narsa eng uzun palindromni saqlab turadi. Aytamiz, odd the length, ya'ni topgan palindrom uzunligi katta bo'lsa, result the length dan aytamiz, result teng hozir topgan shu oldimga tenglab qo'yaman. Oddga tenglab qo'yaman. Ya'ni qachonki odd uzunligi topgan palindromimiz hozirgacha eng uzun bo'lib kelayotgandan uzun bo'lsa, o'shanga tenglab qo'yaman, update qilib qo'yaman. If deyman, odd emas, evenni agarda nimasi uzun bo'lgan bo'lsa, farqi yo'q, qaysi biri uzunroq bo'lgan bo'lsa, result length dan result teng qilaman o'sha evenga. Uzunni topsam, sразу resultni yangilab qo'yiraman. Bu ishlaydi, davom etadi, boshidan boshlab oxirigacha ko'rib chiqadi. Oxirida biz return result deyman, mana shu nimasini qaytaraman. Buni bitta tashlab ko'ray. Oyoq tashlayman, submit qilamiz. Xo'p, yorib olmadik-ku, ishlayapti. Endi boshqa tashlab ko'raychi. Endi sal o'ziga keldi. 60%, beta 80%, ancha yaxshi. Muhimi tushunsa bo'ladigan algoritm bo'ldi, xudo xolasa. E'tiboringiz uchun rahmat.